puliyam sal ham ham bor. 19 million so'm narx aytilyapti. 1991 dedingiz, ha? 91-yilda ishlab chiqarilgan. 32 million so'm bermadingiz, ha? 40 million so'm aytayapsiz. Aka, mashin barter vekipga yo'q, ha, faqat naqdga. Savat qilsam mejigardami? Bitta bosingchi aka. Ishqibozlarga bitta ko'rsataylik. Mana bitta pultda zavod bo'ladi. Gapsiz bo'lishi mumkin emas. VAZ-21 06 avtomashinamizni. Xo'p, Xorazdan desak ham bo'ladi. Faralarini qarang, orqasi oldilariga polni zashitalar qilib, xo'p, ikki qavatli oynalargacha qo'yilgan avtomashinamiz. $100lik Volkswagen diskalardan qo'yilgan. 185 ga 70 13 diska balon. VAZ-21 09 rusumli avtomashinamiz. So'raganlar bor edi. Xo'p, 1989 deysiz, ha? Aka, narx bo'lsa 8-9 ga bitaman. Yo'q. 10 lar bo'lsa, ravno bo'lsa beramiz, ha? 9 ga, 5 bo'lsa 10 navgina u narsa o'tib beraman. Hurmatli obunachilar, VAZ-21 099 rusumli avtomashinani so'ragan akaxonlarimiz bor edi. O'shalar uchun bitta maxsus ko'rsatib o'tamiz. ...2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexa rusumli avtomashinamiz. Xo'p, 55 million narx aytyapsiz, ha? Volna kraska qilingan. Litsenziya bormi aka? Taksi emasmi bu? Yaxshi holatlari. Udar bo'lmaganmi aka? Kaltak udarlari yo'q, ha? Motor qilgansiz. Motorimni ochilmagan. 16 klapanlik motor. 1.6 ha bu. 3-chi pokoleniya metan bor. Holatlari akkumulyatorda. Yaxshi, yili 2014 avtomashinani ko'rib turganlaringizdek, do'stlar. Xo'p, 55 million so'm narx aytilyapti. 185 ga 75 14 diska balon. Sumka qilinmagan. Chexollarimiz bor, media tizimlari o'zini radnoy. Yurganini qancha aytdik? 2 krugdan ziyod. 2 krugdan oshgan, ha? Oddiy prostoy salon avtomashinamiz. Holati. Ana, ko'rib turganlaringizdek. Nexa 1.6lik motor 55 million so'm baho qilinyapti. Metanimiz bor, 100talik metan, choklarni ko'rsatelikchi. Mana choklari ozroq korroziyaga uchragan joyi bor. Lekin suyagi butun avtomashinani. Mana holatlari. Holatlarni mana ko'rib olishingiz mumkin, do'stlar. Zanglagan, netgan, chirigan, netgan joylari yo'q. Aka, nomeringizni ayting. 94-lik. 256. 0600. Xo'p, Jiguli so'raganlar uchun bitta oppoq rangidan ko'rsatib o'tamiz. Puli ham sal ham ham bor. 19 million so'm narx aytilyapti. 1991 dedingiz, ha? 91-yilda ishlab chiqarilgan. Kraska polna. Zanglagan, chirigan, netgan joylari yo'q, ha? Endi zanglagan joyiga ozroq kraska urilgan. Motor qachon qilgansiz, aka? Motor ochilmagan. Ochilmaganmi hali? 03 motor. Akkumulyator holati. Metanimiz bor, 3-chi pokoleniyada. Bo'ldi. Sumka qilinmagan. Aka, ovoz sistemani pasaytirib qo'ying. Pasaytirib qo'ying. Ovoz sistemalari bor holati. Chexollarimiz bor. Yurgani 80 ming kilometr. Qolgan holatlari yaxshi avtomashinani. Mana ko'rib guvohi bo'lib, o'zlaringiz yoqsa olaverasizlar. Gerb emblemalar qo'yilgan. Bagaj ochiqmi aka? Ochib qo'ying-chi bir. $19 million bahosi, do'stlar. Yoqsa telefonlashasiz. 55-talik propanimiz bor. Choklari ham yaxshi. Aka, mashin barter vekipga nima qilib beramiz? Faqat narxmi? Mana shu joyda ozroq shpaklovkasi ko'chgan joyi bor. Udar bo'lmaganmi aka? Darvozaga kirilgan. Ha, ko'pchilikdan so'rasam shu darvoza deydi-da. Darvoza. Ha, tushunarli.
Nomingiz ayting aka. 99lik. 99lik. 506. 506. 6138. 6138. Hurmatli obunachilar, VAZ-2107 rusumli avtomashinamiz. Xo'p, aka yil nechidiz? 2008-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, mashina o'zingiz nomingizda. Dokumentlarda muammosi yo'q. Kraska radnoy. Rixtovkalariga ozroq fitnasiga qilingan. Hech narsa qilmagan. Qilmagan. Bo'ldi, gapsiz bo'lishi mumkin emas. Baho bo'ldimi? 32 million so'm bermadingiz, ha? 40 million so'm aytayapsiz. Motor ochiqmi aka? Ko'rsatib yuboraylik. Ochib qo'ying bitta. Balonlarimiz holati 185ga 70, 13 diskka balon. Motorni ham bitta ko'rsataylikchi. Injektor motor. Xo'p, akkumulyator holati yaxshi. Metan aka? Ha, metanimiz bor buyurdi ekan. Xo'p, holatlar avtomashinani. Shunga qilingan. Mana shu joyda uzoq fitnosiga zanglagan joyi bor, qolgani yaxshi. Holatlar avtomashinamizda sistemalari, odi sistemalari bor, yurgani 85 000 km. 2008-yildagi avtomashina. 07 o'zining sedinkalari bilan 32 million so'm baho qilingan. Aka, bitta bagaj ochib qo'ying. 40 million so'm baho qilinyapti, 32ga berilmadi. Xo'p, metan balonimiz, 65 talik zapaskamiz bor. Choklarimiz ham yaxshi aka. Kalta go'dari yo'q. Nomeringiz bering aka. 93lik. 314. 78-36-36. Do'stlar, telefonlashasizlar, aloqaga chiqib, yoqsa 011 rusumli avtomashinamiz, qizil rangda. 1977-yil ishlab chiqarilgan. Kraska qanaqa aka bunda? Qizil. Yo'q, kraska bo'lgan joyi. Polni kraska bo'lgan. Polni kraska qilingan, ha? Xo'p, motor qanaqa aka? Motor qilgansizmi? Motor qilib. 03 motor ha bu? 11 motor. 11 o'zini radnoyi. Ha, 11 motor. Karburatorlik, akkumulyator holati yaxshi mana. Signalizatsiya. Mejikar putlarimiz. Bor. Zavod qilish ham mejikardami? Bitta bosingchi aka. Ishqibozlarga bitta ko'rsataylik. Xo'p, diskalarimiz, sapbuloq diska balonlardan 185ga 60, 14 diska balonda turibdi. Holati. Do'stlar, telefonlashasizlar mana. Mana. Bitta pultda zavod bo'ladi. Gapsiz bo'lishi mumkin emas. Pult orqali manaki. Bo'ldi aka. Shumka qilingan. Shumka polni shumka qilingan. Polni shumka. Sedinkalar vaqti dahshat. E'tibor bilan rollarimiz ham zo'ridan qo'yilgan. Yurgan o'ziniki mi aka? Kinopka hammasi to'lib turibdi. Yurgan o'ziniki mi? Kim? Yurgan o'ziniki mi? Qancha? Qaramayapman. Qancha? 1.5 kurug, ha? Holatlari mana. Ochiqmi aka orqasi? Bagajni ochavering. Holatlari bor, benzinmi aka? Zapas benzini bilan. Mana aka, zapaskamiz hammasi bor. Balon ko'z jamkirat beraveradi. Xo'p, bo'ldi aka, yopib qo'yavering, mayli. Narxi 22 million so'm so'rayapsiz. Baho bo'ldimi? Ko'rib ketishdi, hali nima qilgan yo'q aytishgan. Qancha so'ra oxiri? So'ragan yo'q hali. Hali baho bo'lmayapti. Xo'p aka, bo'ldi. Faqat naqdgami? Barter, vikka qilib berasizmi? Yo'q, naqd. Aha, telefoningiz ayting aka. 94lik. 94lik. 224. 224. 6779. 6779. 6779. 6779. Bo'ldi aka, mana. Ikkinchisini ham yozib oling. Aha. Do'stlar, birinchi nomerga bog'lan olmasa, ikkinchisi bilan bog'lanasiz. 99lik. 335. 335. 4729. 4729. VAZ-2107lardan yana bitta ko'rsatamiz. Aka, yil nechidiz? 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, kraskasi qanaqa? Radnoy. Radnoy hamma joyi. Motor qilgansiz, hadoylari yaxshi.
Injektor motor dostlar ko'rib turganlaringizdek. Akkumulyatorlarimiz holatlari, metanimiz bor 3-chi pokoleniya. Metana balon. $300 Volkswagen diskalardan qo'yilgan. 185 ga 70 13 diska balon. Holatlari. Shunga qilingan avtomashinamiz. Mana shu joyida korrozaga uchragan joyi bor. Ikkita video ham bor, fitnosi, ikkita fitnosi bor. Eshik tagidan, mana bu yerda ham bor ozroq. Pagani radnoy bo'ldi. Ana holatlari, keyin vodiy sistemalari, holatlari, rullarimiz sotkisdan. Jihozlar qilingan avtomashinani. Aka narxini 35 million aytasiz, a? 38. 8 million. 65 talik. Zapaska bor. Choklar yaxshi mana. Telefon qilsa kechda berasizlar aka. Nomeringiz ayting. 94lik. 488 8903. Aka mashin barter vikipga. Yo'g'a faqat naqdga. Bo'ldi aka, mayli. Hurmatli obunachilar, VAZ-2106 rusumli avtomashinamizni. Xo'p, Xorazdan desak ham bo'ladi. Faralarini qarang, orqasi oldilariga polni zashitalar qilib, xo'p, 2 qavatli oynalargacha qo'yilgan avtomashinamiz. 1982 deysan yilni. Motor qachon qilgansiz aka oxiri? Yangi qilingan hammasi. Motor yangi qilingan. Xadoylari yaxshi, problemasi yo'q, a? Rasxod toza benzin, 195 ga 55 15 diska balon. Xo'p, mana holatlari, karburatorlik, motor akkumulyatorlarimiz yaxshi ko'rib turganlaringizdek, hech qanday joyda rasxod kamchilik yo'q avtomashinani. Xo'p, shunga qilinmagan avtomashinamiz, mana holatlari, rullarimizni qarang. Audio sistemalari bor, samofillar qo'yilgan. Meda tizimlari bor, yurgani 22362 km. Narxini 22 aytasiz, a? 22 million so'm baho qilinyapti do'stlar. Bagaj ochiqmi aka? Toza benzinda ko'rib turganlaringizdek, usilitil. Keyin audio sistemalari. Choklari yaxshi bo'ldi aka, yopib qo'yavering. Zapaskalarimiz ham hammasi bor bo'ldi. Rasxod yo'q avtomashinani. Yopib qo'yavering. Hamma rasxodini o'zimiz qilib qo'yganmiz. Minishga tayyording. Ha. Faqat olish kerak avtomashinani. Xo'p, aka nomeringizni ayting. 99lik. 415-0002. 415-0002. Do'stlar, yoqsa narxidan o'tib telefonlashib qolaverasizlar. Aka, mashin barter vikupga qilib berasizmi? Yo, faqat naqd pulga sotamiz. Faqat naqd pulga? Bo'ldi. VAZ-2109 rusumli avtomashinamiz. So'raganlar bor edi. Xo'p, 1989 deysiz-a? 89-yil. Ishlab chiqarilgan polna kraska. Ha, tushunarli. Kaltak udari yo'qmi aka? Ishlarini. Ha? Kaltak udari yo'qmi? Yo'q. Motor qilingan, xadoylari qanaqa? Karobkasi, xadoyi normal mana. Holatlari avtomashinamiz, karburatorlik. Xo'p, balon, akkumulyator yaxshi. 3-chi pokoleniya metal bor. Holati avtomashinamizda 175 ga 70 13 diska balon. Holatlari avtomashina shunga qilinmagan, a? Ana chexollari, holatlari, chexollar zo'r ekan lekin. Meda tizimlari bor, yurgani 79 ming. Yonim qilingan avtomashinamiz holati. Bo'ldi aka, mayli. Ana holatlari. Aka 22 million so'rayapsiz, a? Bagajni bitta ko'rsatak. Xo'p aka, mayli. Xo'p do'stlar, 22 million so'm narx so'ralyapti. Aka, mashin barter bormi? Faqat naqdgami? Xo'p, telefon nomeringizni bering. Nomer. 366. 366. 72-76. 72-76. 97-lik kod bilan, a? Do'stlar, yo'qsa telefonlashasizlar mana.
Vaz 2106 rusumli avtomashinamiz. 03 mi bu? 03. Ha. 06 ga o'xshab ketdi ekan. 03 ekan bu. Xo'p, Vaz 2103 rusumli avtomashinamiz. Yil necha deysiz aka? 1974. 1974-yilda ishlab chiqarilgan. Kraska qayerda bor? Tomdan pastda. Tomdan past polni qilingan, ha? Strashniy udar kaltagi yo'q. Motor qachon qilgansiz aka oxiri? 1 yil oldin. 1 yil oldin. Xadoylarchi? Xadoy bo'lgan. Xadoy bo'lgan, ha, hammasi. Yaxshi mana. Mana shu joyda hozirroq rixtovkasi bor, splashnoy. Balonlarimiz ham holati o'rtacha. Aka kapotni ochib yuboring bir. Sumkasi qilinmagan. Chexollarimiz bor. Dizellari ham bor. Yurgani mayli. Holati avtomashinani. 12 million dedingizmi narxini? 12 million so'm narx aytilyapti, hurmatli obunachilar. Vaz 2103 avtomashinamiz. Aka bagajni ko'rsatib yuboring o'tdan. Propan ekan, ha? Propan. 65 talik. Zapaskamiz bor. Chokimizchi. Choklari ham yaxshi bo'ladi. Oho. Ha, dehqonda mashina aka bilinib turibdi mana. 12 million narx aytyapsan? Faqat naqdcha. Naqdcha. Aka naqd pulga 8-9 ga bitaman. Yo'q. 10 lar bo'lsa, ravno bo'lsa beramiz, ha? 9 ga. Tushib olsa, 10 navozgina u narsa o'tib beraman. Ha, bo'ldi aka. Nomingiz ayting. 91 lik. 991. 1715. Vaz 21011 rusumli avtomashinamiz 1980-yilda ishlab chiqarilgan. Aka kraska polni bo'lgan, ha bir. Kraskasi polni bo'lgan. Xo'p, balon holatlari 75 ga 75, 13 diska balon. Motor usulini qilingan 03. Akkumulyator holati yaxshi, 3-chi pokoleniya metan bor. Motor qachon qilgansiz aka? To'rt oy oldin motor qilingan. Xadoychi? Xadoylar polni qilingan. Sumka qilingan avtomashinamiz. Chexollari bor. Yurgani qancha aka buni? 18,056 km. Barlar o'rnatilgan, dizaynim qilingan. Narxini qancha so'rayapsiz? 20 deyapti. 20 million so'rayapsizlar, ha? So'rayapti. Baho bo'ldimi aka hali? 15 so'rayapti. 15 million so'rayapti, ha? Ochiladim. Xo'p. Avtomashinaning holatlari 65 talik metanimiz yangi qo'yilgan mana. Zapaskamiz bor. Holatlari yaxshi. 20 million so'm so'rayapti ekan. Aka, mashin barter bormi? Barter qilib berasizmi? Yo'q, barter. Vekifkachi variant. Faqat naqdga. Nomeringizni ayting. Aytayin. Nomeringiz ayting. Shuman. Telefon nomeringiz? Telefon 3lik. 93lik. 836. 836. 84. 84. Do'stlar, yo'qsa telefonlashasizlar, narxi 20 million so'm aytilyapti. Hurmatli obunachilar, Vaz 21099 rusumli avtomashinadan so'ragan akaxonlarimiz bor edi. O'shalar uchun bitta maxsus ko'rsatuv o'tamiz. 1994-yilda ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Radnoy kraska. Almashgan etgan joylar yo'qmi aka? Almashgan detallar yo'q, ha? Motorni ko'rsatib olaylikan. Xadoy qilgansiz, motor qilgansiz, ha? Yo'q, motor qilinmagan. Motor hali qilinmagan. Xadoy qancha bo'ldi aka qilganingizga? 5 oy bo'lyapti. Holatlari mana akkumulyatorlari ham yaxshi. Akkumulyator ham yangi. 5 oy bo'lgan, ha? Yaxshi aka, bo'ldi. Balonlarimiz ham mana holatlari yangi holatda xadovoy qilingan avtomashinamiz. Sumka qilinmagan. Chexollari ham yo'qdan ko'ra bor, oddiy sistemalari bor. Yurgani 92 ming mi? 92 ming 969 km oddiy простой salonda avtomashinamiz. 20 million so'm narx aytasan aka? Hali bozor qilmagan, baho qilmagan. Bagajdan bitta ko'rsating aka. Yo'q.
Aka, maoshim barter variant nima qilib beramiz? Zapaskamiz yo'q. Hali benzinda ekan. Sotayotganda beramiz aka, albatta xaridorga. Bo'ldi aka. Xo'p, mana bu joylarda ozroq nima krilonning ustida nima joylari bor, rixtovkasi bor. Kraska qilinmagan, lekin yaxshi. Aka, nomingiz bering. 665-23 10 90'lik VAZ 2107 rusumli avtomashinamiz 1984 yılda ishlab chiqarilgan. Aka, kraska qayerda bor? Kraska aka sepilgan, qirilib ketgan. Ha, pol nasojat qilingan, qirilgan joylariga. Udar kaltagi yo'qmi aka? Yo'q. Motor qilgansiz, ha? Motor 06 motor. Qachon qilgansiz aka oxiri motorni? Ana holatlari. Shu yil yangidan motor qilingan. Motorni ko'rsatinglar aka bitta. 06 motor. Akkumulyatorlarimiz holati yaxshi mana. Aka, benzindami hali? Modelistaga jo'q. Hali benzinmi? Benzin aka, benzin. Hali benzinda. Balonimiz holatlari o'rtacha ekan. 175 ga 70, 13 diska balon. Shunga qilinmagan avtomashinamiz. Chexollari bor. Media tizimlari yo'q ekan, yurgani 81500 km. Holatlari avtomashinani. Aka, baho bo'ldimi? Nima deysiz? Baho bo'ldimi bozor? Yo'q, hozir keldim. Hali endi keldingizlar, ha? Bitta bagajni ochib qo'ying aka. Orqa faralarimizgacha laminat qilib nima qilingan? Mana holatlari, zapaskamiz yo'q ekan. Aka, zapaska beramiz, ha? Toza benzinda. Zapaska beramizmi? Ha. Bo'ldi aka, yopib qo'yavering, mayli. Xo'p, pulini? Ha? Pulini kelishaveramiz, ha? Kelajam. Naqd pulga qancha qilib beramiz? Naqd pulga bilari 1 million shunday. Ha, nomeringizni bering aka. 90'lik 500 62 22